Bolalikda tillarni o'rganish ulg'ayganda o'rganishdan farq qiladim degan tabiiy savol hammani qiziqtirib keladi. Uzoq vaqtlar davomida biror tilni puxta o'rganishning yagona usuli uni yoshlik chog'ida o'rganish degan fikr hukmronlik qilib kelardi. Ya'ni bu asosan an'anaviy pedagogik maktablarning qarashlari edi. Ya'ni balog'atga yetgandan keyin inson tilni bekami ko'z o'zlashtira olmaydi degan fikr mavjud edi. Chunki bu holda inson so'zlashuv va talaffuzida doimo o'z ona tilining lahjasi ta'siri ostida bo'lardi. Bugun kunga kelib, bu fikr haqiqatga to'g'ri emasligini bilamiz. Chunki ulg'aygach, chet tillarni o'rgangan, buni ustiga juda joyib o'zlashtirgan odamlar soni ko'paymoqda. Bu holat tadqiqotchilarni bolalikda chet tilni o'rganish, ulg'ayganda o'rganishdan farq qildiruvchi omillar nima ekanligi masalalarini qayta o'rganishga undamoqda. Buni juda ko'p misollardan ko'rishimiz mumkin. Bolalikda bosh miya o'rganishga ko'proq moyil mekan yoki ko'proq moslanuvchan mekan? Buni biz ko'proq ingliz tilida brain plasticity, miya egiluvchanligi deb ataymiz. Va ulg'ayganda qattiqlashib va bir joyda to'xtab qoladi deb o'ylagandik. Balki bolalikda bola oladigan ma'lumotlar hajmi, ko'lami va turi, ularga boshqalar tomonidan beriladigan erkinlik va erkinliklar imkoni va rag'batlantirish darajasi nuqtai nazaridan bolalarda til o'rganish sharoitlari boshqachaligi ta'sir qilarmikan degan savol paydo bo'ladi albatta. Ikki tasavvur qiling, ikki ishda ishlaydigan va til o'rganish kursiga kech soat 7 da boradigan yosh katta kishi oladigan ma'lumot bola o'z onasidan, otasidan, buvisidan yoki masalan o'sha boshqa birlamchi tarbiyachilardan tinimsiz qabul qiladigan ma'lumotlarga nisbatan boshqacharoq bo'ladi. Pirovard natijada esa ehtimol bolalikda va yoshi ulg'ayganda til o'rganganlar orasidagi farq moslanuvchanlik va sharoitlar kabi ikki omilni birga qorishib kelishdi bo'lsa kerak deb o'ylaymiz albatta. Albatta har bir alohida olingan shaxs va sharoitlarda ham farqlar mavjud. Turli o'sha odamlarga bir xil sharoit yaratilsa, ba'zilar gullab yashnab ketishi mumkin, ya'ni tilni puxta o'rganishi mumkin va boshqalar esa qiynalib yillar davomida tilni o'rganmasligi mumkin.